Prezident administratsiyasi mas'ullari, viloyatdagi xalq qabulxonalari, Oliy sud, sudyalar oliy kengashi, Bosh prokuratura, Ichki ishlar vazirligi rahbarlari Surxondaryo viloyatida sud huquq masalalari bo'yicha ilk marta tashkil qilinayotgan ommaviy qabullar jarayonida har bir murojaatda aytilgan masalani shu sohaga daxldor mutasaddilar ishtirokida ochiq-oshkora batafsil muhokama qilishdi. Kecha esa Boysun tumani fuqarolari uchun 1-sonli kasb hunar maktabida ommaviy qabul o'tkazildi. Ommaviy qabul jarayonida fuqarolarning sud huquq sohasidagi murojaatlari tinglandi. Bu boradagi dolzarb muammolar o'rganilib, ularni hal qilish masalalari ko'rildi. Men Termiz shahar O'zbekiston mahallasi Alisher Navoiy ko'chasi 52-23 xonadonda yashayman. Turmush o'rtog'im Gapparova Dilfuza bilan ekalamiz Boysunda bo'lib o'tayotgan sayyor qabulga murojaatga kelgan edik. Bizni Surxondaryo viloyat hokimi To'ra Abdivich Bobolov qabul qildilar. Biz oldimizga qo'ygan masalamiz shu Surxondaryo viloyat Milliy bank tomonidan 8% kredit 30 million pul olgan edik. O'sha pul evaziga 5 dona tikuvchilik mashinkasi olgan edik. O'sha tikuvchilik mashinani olib turib shu tikuvchilikni rivojlantirib, shu mahallada yashaydigan ayol qizlarni ish bilan ta'minlash, kelajakda shu tikuvchilikni kengaytirish maqsadida yer masalasi yo bir ishlab chiqarish uchun biron joy bino masalasi bo'yicha murojaat qilgan edik. To'ra Abdivich bizga va'da berdilar. Bizning ishlarimiz hal bo'ldi. Undan tashqari men Afg'on urush qatnashchisiman. Uch xonali xonadonda 8 nafar yashaymiz. O'sha uy-joy masalasi bo'yicha murojaat qilgan edim. Uy-joy masalasi bo'yicha yordam berishlarini va'da berdilar. Men bugungi sayyoradan juda mamnun, xursand bo'ldim. Oldindan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Tushunmasin, joriy yil bor. Sutdan o'tgan ekan. Men qonunni buza olmayman. Hamma chanchoqlar chiqib ketdi. Va hokazo hamma imkoniyat yaratdi prezidentimiz. Barchik bilan gaplashamiz. Ha, ishda zarashdi. Qani edi men vrach bo'lsam. Men prokuror. Huquqiy yordam so'rayman, yordam ber. Sut orqali undirib olasiz deb tushuntiryapman. Ommaviy qabul jarayonida bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqova muxbirimizga intervyu berdi. Hali ham sizga aytdim, qanday qilib shunday og'ir ishda, shunday katta nimada erkaklar qilish kerak bo'lgan ishni ishda turib o'zingizni ayollik xislatlaringizni saqlab qoldingiz. Bu sir emas. Mana shu yoshga yetib, onani, otani topshirib bitta xulosaga keldimki, men boshqa odamlarning hayotini ko'rib, hamma narsa oilaga bog'liq ekan. Qush uyasida ko'rganini qiladi, deb bizi xalqimiz bejizga aytmaydi. Ugitni nima olsangiz, ildizingiz qayerdan chiqsa, o'shunaqa daraxt bo'lar ekan. Biz oilamizda shunaqa muhit bo'lgan. Ayol ayolligini qilish kerak, erkak erkakligini qilish kerak. Bizi otamiz, misol uchun mana eslasam hozir haqiqiy musulmon, haqiqiy erkak. Mana misol onam uchun yoki ikkita qizmiz oilada, ikkita o'g'il, osmondagi oy kerak menga, dadajon desangiz, osmondagi oyni uzib beradigan erkak edi. Bo'lmasam 7 sinfni bitirganlar, oddiy ishchi bo'lganlar, oddiy oilada katta bo'lganlar. Uchqo'ronda tug'ilib, Uchqo'ronda o'sganman. Nimagadir dadamda mana shunaqa xislatlar ko'p edi. Onam ham, i dadam ham ko'proq kitob o'qing, kitob o'zingiz ustingizda ishlang, ko'proq mana dadam misol uchun meni ham, singlimni ham kichik vals, katta valsga o'rgatganlar. Twist, shake, tansa qilishga o'rgatganlar. Qanaqadir haligi kružoklarga borgan ekanlar-da yoshliklarida. Shuni o'rgatganlar, chunki katta hayotda bo'lsang, sen o'zingni qomatingni tik tutishing kerak va kimdir seni tansaga, raqsga taklif qilsa, sen uyatmasdan bemalol borib tansa qilishing kerak deb o'rgatganlar-da. Mana shunaqa muhitda bizning oilamizda ko'proq
moddiy boylikka unaqa qiziqish bo'lmagan. Onamni tilla taqinchoqlarini borligini men misol uchun eslamayman. Mana bu ham tilla emas, oddiy bijuteriya, lekin kimga yoqmasa qaramasin deyman-da. Mana usti kiyimim sizga aytganman 2004-yilda ukam olib bergan edi. Hozirgacha menimcha yaxshi ko'rinadi. Faqatgina ozoda bo'lib, uni aliga munosabat yaxshi qilsangiz kiyimga. Kiyim ham sizga shunaqa munosabat qiladi. Va onamiz, otamiz har doim aytgan, "Sen sharqiy ayolsan, ayolligingni hech qachon esdan chiqarma." Men shu yigitni o'zimga hayotiy kredo sifatida olganman, va shunaqa yashayapman. Va atrofdagilarim hamisha mendan shu savolni so'raydi. Nimaga shunaqa jiddiy tizimda shuncha yil ishlayapsiz? Erkaklarni ichida, lekin ayolligingizni yo'qotmadingiz. Kimdir namuna bo'lish kerak-ku. Bilamiz, hozir siz bir necha kundan beri sayyor qabullarda yuribsiz, xususan boshqa viloyatlarda ham yuribsiz. Boshqa viloyatlarda aholisi bilan, fuqarolar bilan bizni Surxondaryo viloyatini fuqarolarini qilayotgan shikoyatlarining orasida qanaqa farq bor? Ko'pmi, kammi? Qanaqa shikoyatlar ko'proq bo'lyapti fuqarolar o'rtasida? Deyarli mana ko'p sayyor qabullarda yuraman. Deyarli shikoyatlar bir xil. Yer masalasi, uy masalasi, uy joy masalasi, aka-uka opa-singil o'rtasidagi kelishmovchilik, aliment to'lash masalasi, ish bilan ta'minlash masalasi, sud qaroridan norozi masalasi yoki ichki ishlar organlarida qanaqadir xatti-harakati ustidan norozi, prokuraturani harakatidan noroziliklar ham bor. Deyarli xalq bir xil, chunki bitta hududda yashaymiz, muammolar bitta ajraladigan joy. Vodiy bilan Surxondaryo. Vodiyda bitta parcha yer uchun jonni Jabborga beradigan, lekin yerga bo'lgan munosabat har xil. Surxondaryoda yer juda ko'p. Yurasiz, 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 qaraysizki, adirliklar u yerda pistani eksa bo'ladi. Ko'p suvni talab qilmaydi. Daromad qilsa bo'ladi, oilani boqsa bo'ladi. Keyin o'sha daraxt yer ushlaydi, sel kelishini to'xtatadi. O'sha adirliklarning qulashini to'xtatadi. Nimagadir unaqa e'tibor berilmaydi. Farg'ona vodiysidan aholini bu yoqqa olib kelsangiz, mana bir yil ichida ko'kartirib tashlaydi. Daraxtlarga ko'mib tashlaydi mana shu adirliklarni. Ajralatgan joy shunda yerga bo'lgan munosabat. Vodiyga borsangiz, bir parcha bo'sh yer ko'rmaysiz. Bu yerda unaqa emas. Suv deydi, adirlik deydi, boshqa deydi, lekin yer sifati Surxondaryo bilan vodiyda unaqa katta farq yo'q. Bonitet nuqtai nazardan ham. Men prokuror bo'lsam ham, lekin yerda o'sganman, yer sifatini yer qadriga yetaman-da, vodiylikman-da va bilaman. Mana bu yerlar qaniydi vodiyda paydo bo'lsa, bustonga aylantirardi bu yerdagi xalq. Farqi shunda. Hammamizga ma'lum, endi siz ham senatda ishlagansiz, qonunlarimiz liberallashtirilyapti, erkinliklar berilyapti. Bu erkinlik nafaqat jurnalist blogerlarga, amaldorlarga ham oldingi vakolatlari qaytarib berildi. Ba'zi bir amaldorlar ba'zida erkinligidan haddan oshib ketdi. O'zi erkinlik qanday bo'lish kerak? Amaldor u erkinlikdan qanchalik foydalanish kerak u? Fuqaro u erkinlikdan qanday foydalanish kerak? Qayerda boshlanib, qayerda tugaydi erkinlik? Rahmat savolingiz uchun, zo'r savol. Nimagaki erkinlikni kim qanaqa tushunadi? Lekin so'zimdan biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Erkinlik degani bu anarxiya emas. Nimani xohlasam o'shani qilaman. Har qanday qonunni buzaman. Qonunni oldida javob bermayman degani emas. Erkinlik bu avvalambor tartiblik. Ikkinchi, qonunga itoat qilish, qonunni hurmat qilish. O'shani hammasi
erkinlik deb hisoblasa bo'ladi va albatta erkinlik mani erkinligim qachon tugaydiki qachon sizni erkinligingizga chegaraga yaqin kelib qolsa unda mani erkinligim tugaydi. O nimagadir odamlar buni esdan chiqarib qolyapti. Va albatta bizi qonunlarimiz juda liberal chunki bizi xalqimiz bag'ri keng. Lekin mashu liberallik orqali qonun buzish mumkin ekan degani emas. Bitta narsadan va shu intervyudan foydalanib bitta chaqiriq, bitta iltimos qilmoqchiman. Bir kun emas, bir kun hammamiz kim qonunni buzsa qonun oldida albatta javobgar bo'ladi va jazosini oladi. Chunki bu tamoyil hayotda so'zsiz 100% ishlaydi. Qonunni buzsa, buzsa, bugun bo'lmasa ham vaqt soati o'tib ham javob beradi, jazosini oladi. Mashuni amaldor bo'ladimi, oddiy fuqaro bo'ladimi? Esda tutsa, miyaga muhrlab qo'ysa unda bizi O'zbekistonimiz bilasizmi? Yer yuzidagi jannat makonga aylanadi. Hamma imkoniyatlar bor. Hozir to'g'ri aytdingiz, liberal bo'lyapti, hamma imkoniyatlar bor, haqiqatda hamma ko'ryapti, juda chiroyli. Lekin qayerdadir xato bor-da. Shu korrupsiya bo'lyapti. Boshqa narsa jinoyatlar bo'lyapti, qonunlar liberallashganini aholi tushunmayapti. Balki bu qonunlarni sal qattiqroq qilish kerakdir. Mana misol uchun har xil jinoyatlar bor. Davlatimiz rahbari bejizga aytmaydilar-da. Mana korrupsiyaga muddati yo'q jazolar qo'llaniladi. Chunki ba'zi bir toifadagi jinoyatlar bor, muddati o'tsa jazo qo'llanilmaydi. Korrupsiya jinoyatiga muddat qo'llanilmaydi. Unga albatta jazo bo'ladi. Jinoyatlar ham, huquqbuzarliklar ham toifaga bo'linish kerak. Qanaqadir jinoyatlarni darhol kechirsa bo'ladi. Qanaqadir jinoyatlarni umuman kechirib bo'lmaydi. Lekin jinoyatlar uchun jazoni qattiqlashgan sari jamiyat buzilaveradi. Nega? Chunki qo'rquv orqali jamiyatda demokratiyani, qonunga itoatkorligini ta'minlab bo'lmaydi. Avvalambor inson qonunni hurmat qilish kerak. Qo'rquv orqali u mana pruzhinani siqsangiz, bir kun emas, bir kun pruzhina shunaqa otilib ketadiki va inqilobga aylanib qoladi. Siz bilan bizga bu kerakmi? Yo'q. Siz bilan bizni vazifamiz bloger siz ekansiz. Qonunni yaxshi siz bilishingiz kerak. Prokuror men ekanman. Qonunni ustuvorligini men ta'minlab berishim kerak. Siz bilan biz bir yoqadan bosh chiqarib ishlashimiz kerak. Har bir holatga halollik bilan yondashib, uni jazosini muqarrarligini ta'minlab berib, siz esa ko'rsatib bilishingiz kerak buni. Faqatgina xolis yondashish kerakda har bir holatga. Undagina qonunlar liberal bo'ladimi, qattiq bo'ladimi? Qattiq nazar inson qonunni hurmat qiladi. Lekin odamiylik faktori bor. Tarixni ko'ring. Inson bor joyda, mablag' bor joyda albatta suiiste'molliklar bo'ladi. Lekin saviyamiz huquqiy saviya, huquqiy madaniyat, huquqiy ong o'sgan sari mana shu korrupsiya illatlari kamayib boradi. Keling, siz bilan bizni qo'limizdan keladimi huquqiy saviyani ongini ko'tarish? Shunga ildam qadam bosaylik, korrupsiya o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi. Buning uchun qanday yo'l tutish kerak? Huquqiy ongni o'stirish uchun avvalambor o'zingizdan boshlashingiz kerak. Siz halol pok bo'lishingiz kerak. Siz qonunlarni yaxshi bilishingiz kerak va o'zingizni oilangizda tartib intizomni o'rnatishingiz kerak. Erkak oilaning boshi, ayol uy bekasi. Karyera qiladimi, o'qiydimi, ishlaydimi? Qattiq nazar. Uyi ostonasidan uyiga kirdimi? Tamom. U erkak, u ayol.
u ota, u ona, bu farzand. Farzand o'zini vazifasini bajarish kerak. Idish-tovoq yuvadimi, elga kir yuvadimi, dazmol qiladimi, qo'yga qaraydimi, molga qaraydimi? Har bir oila a'zosida o'ziga yarasha, jinsiga yarasha, mavqeiga yarasha, otaga yarasha o'zini vazifasi bo'lishi kerak. Onaga yarasha o'zini vazifasi bo'lishi kerak. Xuddi shunaqa farzandlarda. Chunki oila bu davlatning bitta ko'rinishi. Oila tartib intizom bo'lsa, davlatda tartib intizom bo'ladi. Keling, o'zimizni oilamizdan boshlaylik. Farzandimizni tarbiyasidan boshlaylik. Boshqaga o'rnak bo'laylik. Qarabsizki, hamma ham keyin shundan o'rnak oladi. Menimcha mana bu intervyu ham kimgadir 100 kishi bo'lmasin, 1 kishiga saboq bo'lsa edi, zo'r bo'ladi. Demak, men ham siz ham operator ham o'zini vaqtini behuda o'tkazmagan bo'ladi. Yana bitta ayollar haqida gapirdik, gender tenglik haqida gapirdik. Siz misol uchun mana hozir Yevropada bo'lgansiz, Amerikada bo'lgansiz. Gender tenglik o'zi bizga kerakmi? Men nimaga bu savolni beryapman? Misol uchun mana siz hozir aytdingiz, otangiz sizga qanday munosabatda bo'lgan? Onangizga qanday munosabatda bo'lgan? U otangiz ham bitta o'zbek odami, fuqarosi, o'zbek. Meni dadam ham o'qituvchi bo'lgan. Bizni oldimizda, bizni farzandlarni oldida onam bilan urushmas edilar. Chiq deb chiqarib yubordilar. Shu darajada turar edi. Ha, demak shu ona shunday hurmat qilsak biz ayollarni, bizga bu gender tenglik degan narsa o'zi bizga kerakmi? Biz o'zi uje umuman tarixdan biz shunday qilyapmizku, nimaga endi biz yana gender tenglik deb ayollarni qayerga biz uje ko'tarib qo'yganmiz biz nazarimiz. Yana qayerga ko'tarmoqchimiz gender tenglik deb? Gender tenglik degani bu ayolni ko'tarish degani emas. Bu teng sharoit yaratish. Mana misol uchun men gender tengligini qush bilan taqqoslayman-da. Qush insoniyat, yer yuzidagi insoniyat erkakdan ayoldan. Boshqa uchinchi jins yo'q. Hozir boshqa bir davlatlarda boshqacha jinslar chiqyapti, boshqacha nikohlar tuzilyapti. Bu endi tabiati qonuniyatiga qarshi. Misol uchun shaxsan men 100% qarshiman. Men qusham. Bitta qush qanoti erkak, qush qanoti ayol. Ular teng rivojlanmasa, parvozi qanaqa bo'ladi? Uchib ketadi-ku yerga. Davlatni ham rivojlanishini parvozi balandini xohlasak, demak, erkak ham ayol ham teng rivojlanish, kimdir baland, kimdir pastmas, teng rivojlanish, teng imkoniyat yaratish, gender tengligini shunaqa siz bilan biz tushunishimiz kerak. Ba'zilarda mana va ko'p siz bilan biz eshitamiz, erim ruxsat bermayapti, qaynam ruxsat bermayapti. Lekin ayol kishini, qiz bolani salohiyati juda kuchli. Hozir qarabsizki, qancha IT texnologiya programmist qizlarimiz chiqyapti. U gender tengligi tamoyillari ishlash orqali. Siz bilan biz, yo siz baland bo'lmang, yo men baland bo'lmang, lekin imkoniyat teng bo'lish kerak. Mani imkoniyatim bor. Men xohlayman uy bekasi bo'lish. Marhamat. Men xohlayman IT texnologiya bo'yicha professor bo'lish imkoniyat yarataylik. Shu gender tenglik shu. Menimcha juda to'g'ri qonunlar qabul qilingan, konstitutsiyada ham yozilgan erkak ayol teng deb shu tamoyil ishlasa parvozimiz juda baland bo'ladi. Agar unda gender tenglik bo'lsa, demak, yolg'iz ona degan tushunchani olib tashlash kerak bo'ladi qonunchiligimizdan, to'g'rimi? Keyin aliment degan narsani ham olib tashlash kerak bo'ladi. Shunday emasmi? Erkaklarimizga Xudoim insof bersin. Bola qiladi-yu, nimagadir javobgarlikni bo'yiniga olmaydi-da, onaga tashab ketaveradi. Boshqa ayolga uylanaveradi. Mana bu ham oilada tegishli tarbiya ko'rmagan o'g'il bolada yoki otasi onasiga bo'lgan munosabatdan o'g'it olgan shu o'g'il bola keyin erkak bo'lyapti, keyin oilani boshi bo'lyapti, keyin bola tug'diryapti va javobgarlikni qiz qilmayapti. Oilasini tashlab ketyapti. Agarda siz bilan biz yana bir bor charchamayin, oilada
ham o'g'il bolaga, sen erkaksan, sen vatanni himoyachisan, sen oilani boshsan deb tarbiya qilsak, qiz bolani sen ayolsan, ayoli xislatini sharqiy ayol ekanligini esdan chiqarma, lekin o'qish nuqtai nazaridan, ish nuqtai nazaridan, sog'lig'ini tiklash nuqtai nazaridan imkoniyatni teng yaratsak, undagina erkak kishi, musulmon erkak gardaniga ayolni taqdirini olgandan keyin, mahramlikka olgandan keyin va'dani ustidan chiqadi. Ayol kishi kimgadir turmushga chiqsa, o'zini sharqiy ayolligini esdan chiqarmaydi va alimentlar o'zidan o'zi yo'q bo'ladi. Hozir mana alimentdek bola, bolaga tarbiya dedingiz-da, tarbiyaning asosiy qismini o'qituvchi beradi bizda-da. Hozir ayniqsa shunday bo'lib qoldi. O'qituvchini nimagadir oldingi nimasi, ba'zi bir huquqlari olingandek bo'lib qoldi-da. Misol uchun bolani men o'zim eslayman, men o'qituvchim urganida o'qituvchimga yalinardim, iltimos ko'rinmaydigan joyiga uring dedim. Chunki dadam shunday andaq qilardi, o'qituvchini himoya qilardi. Hech qachon men prof bo'lib chiqmasdim. Hozir bolalarimiz sal andaq bo'lsa darhol shikoyat qiladi, milisa ham o'qituvchini aybdor qilib, darhol o'qituvchiga nisbatan chora ko'rib o'ryapti. Bu sizningcha to'g'rimi? Qanday yo'l tutishimiz kerak? Mana qarangki, bu mavzu alohida intervyuga loyiq. Bitta narsa, o'qituvchilarning ichida ko'proq ayollar ishlaydi. Ayol o'g'il bolani tarbiyalasa, haqiqiy erkak bo'lmaydi. O'shuning uchun siz bilan biz keling, maktablarda 50-ga 50 ham erkak, ham ayol ishlasin. Bizi farzandlarimizni, maktabga borgan farzandlarimizni tarbiyasi munosib bo'ladi. Bu alohida intervyu bo'lish kerak. Meni ham o'qituvchilarim bo'lgan va men o'qigan maktabda hozir tahlil qilsam 50-ga 50 erkak edi, 50-ga 50 ayol edi. Qarangki, hozir intervyuni tugatsak-da, keyin xudo xolasa uchrashamiz va davom etamiz. Maylimi? Rahmat. Sizga rahmat.